Assalomu alaykum barchaga. Biz To'raqo'rg'on tomonidan Samarqand viloyati Samarqand tumaniga tashrif buyurdik. Bu yerda TNK 456 issiqxonasi barpo etilgan bo'lib, ya'ni bu MChJ tomonidan tashkil qilingan o'ziga xos issiqxonalardan biri hisoblanadi. Ya'ni ko'rib turganingizdek, juda ham intensiv holatda yerdan maksimal foydalangan holda simyog'ochlar orqali limon daraxtlari shakli keltirilgan. Juda ham intensiv shaklga keltirilgan. Bu orqali hosilni birmuncha ko'proq oshirish hamda yerdan maksimal darajada foydalanishning imkonini beradi. Bundan tashqari, ko'rib turganingizdek, bu yerga ishlov berish, ya'ni yerga ishlov berishni ham birmuncha osonlashtiradi. Ko'rib turganingizdek, shoxlari maksimal darajada o'zini hududidan chiqib ketmaydi hamda butashga ham birmuncha oson deyishmoqda. Mehroj aka, assalomu alaykum. Mana Samarqandda hozir kelib ko'rdik, mana bugun kelib ko'ryapmiz shunaqa shpan qilingan nimalarni, issiqxonalarni. Oldimizda ko'rgan issiqxonalarimizda ko'pi sharsimon qilib, daraxtni dumaloq qilib obreska qilingan edi, shakl berilgan edi. Hozir bu sizni issiqxonangizda shpan qilib ikkita nimani orasiga opsiz. Nima foydasi bor buni? Qarangda, mana shu 6 metrga shunday olsangiz, devor tagidan olsangiz 6 metr, 6,5 ga 4 qator limon ketadi-da. 2 ga 1,25 sxemaga ekilgan. Mana buni jihati mana shu ikkita oldin bitta simli edi. Hozir mana 40 sm ikkita sim qilganni hisobi mana shu yerdagi navdalar ikkita simni o'rtasiga o'sib chiqadi. Bunisiga mushay qilmaydi, bunisiga mushay qilmaydi. Mana bu o'rtaga oftob, shamol tegadi. Mana pastidan yuqorisigacha hosil qiladi bu. Agar buni bizlar 3 ga 3 aga eksak, 3 qator ekardik. 4 qator emas, 3 qator. Hozir mana shu 3 qator bu yerda endi xarajat bo'layotgan dehqonga ko'chat bir sotoga 36 dona ko'chat ketadi, 9 tane o'rniga. Plus mana bu har 5 metrga mana bu shpalni yasash kerak. Bu ham mana eski turbalar bilan yasashadi. Simlar ko'ryapti. Simlar ko'ryapti. Buni o'rtasiga olgan sababi mana kam navda katta bo'ladi limoni. Misolga 90 kilo emas, 45 kilo beradi. Doni katta eksport bular Rossiyaga yaxshi ketadi. Moskovskiy deydi-ku. Ha, Moskovskiy ko'p olishadi. 95% katta limon Moskovskiy chiqadi. 5% ichki bozorga ketadi, maydasida. Maydalarni olib qolasiz. Keyin Mehroj aka, hozir yana aytdingiz, hozir olib qo'yganman, hosillarni qo'yib qo'yganman deysiz. Qayerga qo'ygansiz? Uni men xolodilnik yangi imorat o'g'ilchaga yasadik-ku, shu yerda 25 tonnalik xolodilnik qilgan. Tabiiy holda. Tabiiy holda. Unga elektr ishlatmaysiz? Yo'q, elektrik ishlatamiz. Faqat mana tagi istiyashga qilmagan, usto kelib, uni optijdo katta usto ekan, tagini istiyashga qilmadi. Devorga ana bu nima qo'yadi-ku, plastik bilan nima deydi, ana u dekor bilan ishlab chiqadi. Dekor plus unaqa narsalar kerak emas, hamma shu olib qo'yasiz. Oddiy andoa. Oddiy loshvo bilan. Shunday tepasi plita. Boshqa hech narsa qo'shmaysiz. Mana shu holatga 7 dan 11 gacha, 9, 10, 11 gacha ishlayapmiz. Bultur avgustga oxirini berdik. Avgustgacha ushlab sotyapsiz. Eng qimmat paytda sotgan ekansiz. Qarang, yo'q, boshini 35 dan boshlab sotdik. Oxiri sotganim 1,5 ton 55 dan berdim. Lekin bozor o'sha paytga ham 80 edi bozor. Endi bizlardan ham olib sotayotganlar oladi-da. Biz maxsus ma'lumotni yig'ib Abdumurod aka bilan birgalikda tabiiy usulda qilingan omborlar bo'yicha bir alohida ma'lumot qo'yamiz edi. O'sha ma'lumotga sizni yozib qo'yaman.